Toshkent viloyatida qiymati 5 milliard 200 million so'mga teng bo'lgan valyuta qo'shni Tojikistonga noqonuniy olib chiqilishining oldi olindi. Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda bojxona idoralari xodimlari hamkorligida Bekobod shahridagi Farhod chegara bojxona posti orqali valyuta qimmatliklarini Tojikistonga noqonuniy olib chiqib ketilishining oldini olish maqsadida tezkor tadbir o'tkazilgan. Jumladan Bekobod shahrida yashovchi 35 yoshli fuqaro 18 million 680 ming 300 rubl, ya'ni 234,6 ming dollar, 140 ming 700 somoni, ya'ni 15 ming dollar va 180 million so'mni, ya'ni 14 ming 800 dollarni Tojikistonga olib chiqishga harakat qilgan. U pullarni qismlarga ajratgan holda tashimachi vazifasini bajaruvchi 34 kishiga bo'lib bergan. Bu shaxslar chegara bojxona postiga kirib kelganida to'xtatilib, holat tegishli tartibda rasmiylashtirilgan. Boshqa bir holatda esa Bekobodda yashovchi yana bir shaxsning Tracker rusumli mashinasi tekshiruvdan o'tkazilgan. Avtomobildan esa o'ramlarga ajratib qo'yilgan quyidagi valyutalar topilgan. 13 million 538 ming 305 Rossiya rubli, ya'ni 170 ming dollar, 24 ming 107 tojik somoni, ya'ni 2585 dollar, 885 yevro, ya'ni 1028 dollar, 300 AQSh dollari, 300 Xitoy yuani, ya'ni 42 dollar, 6840 qirg'iz so'mi, ya'ni 78 dollar, 10 million 207 ming so'm, ya'ni 841 ming dollarni tashkil etgan. Tezkor tadbirlar davomida olingan pul mablag'larining milliy valyutadagi umumiy qiymati 5 milliard 200 million so'mdan ortiqni tashkil etgan. Tergov harakatlari davomida valyutalarning haqiqiy egalarini aniqlash bo'yicha tegishli choralar ko'rilmoqda.